Asad aka, qachon kelin ko'ylak ko'rgani boramiz? Boramiz, ozgina ishlardan bo'sha olaylik, hali to'yxona gaplashishga ham borishimiz kerak. Ha, mayli. Anu Shohrux o'rtog'ingiz emasmi? Muzikaxonada ishlayapti. Hozir to'xtab tur, как раз o'zi to'yga yetib ketishim kerak edi. Nima deyapsiz? Мусорка gacha boradi bizani to'yimizga. Turishini qarang buni, sizni tengiz emas u. San jinniroqmisan, Oyda? Bu mani yoshlikdan o'sgan do'stim. 10 yil birga o'qiganman bu bilan. Yaxshi yomon kunimda yonimda turgan mana shu bola. Boshqa eshitmayman bunaqa gapingni. Agar shuni yoniga borsangiz, men ketaman. Bilganingni qil. Cho'g'. Oqibat qalbda yashasin albat. Vaqt o'tib do'stga do'st muhtoj bo'ladi albatta. Yuz tuban mol dunyo boylik quliga aylandimi, bir kun kelib aniq qolar g'aflatda.